Muhterem azizler, Allah hamamızga yaxşilik versin, çiroyli umurlar versin. Salim ibn Jabir raziyallahu anhu kelib Payg'ambar alayhisalomdan aytdilar ki, ya Rasululloh menga vasiyat qilsinlar dedilar. Ya'ni vasiyat qilsinlar deganlarida janob Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u kishiga vasiyat qilib nasihat qildilar. Bu ham sunnatlar ketadi ichida. Allohga taqvo qil dedilar. Ey Selim, Allohga taqvo qil. Taqvoni bitta tushunaylik. Taqvo Xudodan qo'rqish. Taqvo sotayotgan narsangizni xalq iste'mol qiladigan narsa bo'lsa, uni yeydigan narsa bo'lsa, uni ichiga shubha qo'shmang. Harom qo'shmang. Musulmonlarning duosini, ibodatini futur yetib qoladigan narsa qilmang. Beva bechora ko'zlari pilpilab, olib chiqib, yetishtirib, olib chiqib bozorda sotayotgan narsasini urib olmang. Aksincha unga qo'shib bering. Mana bu taqvo. Bir musulmon insonni tashvishini his qilish, anglash, mashaqqatini aritish, ya'ni shunga o'xshagan narsalar taqvo. Ayniqsa xalq iste'mol qiladigan narsani. Bir zot Rahmatulloh rahmatulloh qarakam, ana bu Abdulajon Mahsin dadani haqlarida yozgan kitobda ichida shu yerda bitta hikoya keltiradilar. Bir zot Hazrati Anas roziyallohu anhuni janozalarini o'qigan zot. Otlari yodimdan ko'tarilib qoldi. O'sha zot savdo qilyotib birovdan yog' olgan ekanlar. Qanchadir miqdorga. Bugungi bizning tilimiz bilan aytganda 20 ming dollar pullari bor ekan, 40 ming dollarlik olgan ekanlar. 20 ming nasiyasi bilan. Falon oyda beraman deb. Olib kelib qarasalar, yog'ning ichida chishqon o'lib yotgan ekan. Aytgan ekanlarki, hozir sotsam 60 ming dollar bo'lar. Xalqning luqmasi buzilib qoladi. Hozir qaytarib olib olbersam, olborsam o'chichqon tushib qoldi deb olborsam, u odam oladi, sotib olsa xalqning luqmasi buziladi degan ekanlar. Undan aziyat o'zim olaveray deb turib, yog'ni bir joyga olib to'kkan ekanlarda. 20 ming berdilar, bir oy keldi, 20 ming so'radi. Jicha kutib turing, jicha nima bo'lib qoldi? Desalarim tushunmay qamallib qolgan ekanlar. Oxiri borib-borib Hazrati Anas roziyallohu anhu o'tayotganlarida o'sha odam janozamni o'qisin, meni yuvsin degan ekanlarda. U kishi qamoqda yotibdilar. Oxiri podshohga borgan ekanda. Podshoh chiqarib yuboringlar deganda u kishini kelib chiqing ekan podshoh aytdisa, "Yo'q, men podshohni orqalidan qamalganim yo'q. Men naro odamni qarz bo'lib qamaldim. U ruxsat bersin" degan ekanlarda. Bu odam kelib ruxsat berib, izn berib, bir himmatli boy kelib to'lab chiqib bo'lgan ekan. Lekin bu yerdagi xulosa nima desa, demak, xalqni luqmasini buzilishdan osh qilasizmi, sho'rva qilasizmi, non qilasizmi, nima qilsiz qiling, lekin xalqni luqmasi buzilmasin. Chetdan nima olib kelib sotasiz, lekin harom shubha bo'lmasin. Shu taqvo deydi. Bizlar Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam qisqa lo'nda so'z aytdilar, taqvo qilgin, ey Salim dedilar. O'zingni faqiringdagi idishni, birodaringni faqiridagi idishni to'ldirib qo'ygandirlar. Ochirib sizniki, navbat sizniki, mashina qo'yadigan joy sizniki to'g'ri kelib qoldi. Orqaga tistarilib qo'yavering. Shunga o'xshagan narsalar, ya'ni o'zingiz haqli bo'lib turgan narsani birodaringizga ulashib yuborishingiz, demak, bu nima dedilar? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vasiyat qilyaptilar kishiga. Aytdilarki, birodaringa dedilar, birodaringa kulib dedilar, ko'ynini oladigan qilib gapirgin dedilar. Bu Rasulullohning sunnatlari ekan. Qovoq solib, yuzni burib, bu sunnatdan emas ekan. Ya'ni sunnat kulib, ko'ngil olib gapirish. Bu do'stlikka olib boradi. Kimga desa, Robbil olaminga. Oxirgi nasihatlari janob Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, ya'niki bu amallarni birortasini, ya'niki yengil sanab qo'ymagin, ashu yengil ham sen uchun yaxshi bo'ladi deb turib aytgan ekanlarki, ey Salim degan ekanlar. Agar seni aybingni birov ochib, aybingni senda bor edi o'sha ayib, o'sha aybni ochib gapirgan bo'lsa, sen ham uni aybini ochmagin, uni tek qo'ygin, ajr seniki dedilar.
Mana shu janobi payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlari azizlar. Alloh har kuni kerak bo'lsa, har lahzalarda janobimizning sunnatlarini tiklab, janobimizning shafoatlariga kirib, qiyomat kunida u kishining halqalarida o'tiradigan xos muxlis ummatlardan bo'lishini Alloh hammamizga nasib qilsin.